Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar! Bugun biz Yozyovondagi tunaka fon ishimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu joyimiz молочный rangda bo'lgan. Yurtdoshlarimizga oq rangda qilaymi, молочный rangda qilaymi deb yurgan, o'ylanib yurgan yurtdoshlarimizga hozir молочный rangda tunaka fon bo'lgan joyimizni variantini ko'rsatib o'tamiz. Qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz. Bu tomonlarimiz ko'cha tomonlarimiz молочный rangga shokolad rangi bo'lgan. Водослив tarnovlarini ham qo'yib berganmiz. Bu joyimiz darvozaxonadan kirish joyimiz. Молочный rangga shokolad rangimizdan скромный, chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Bitta oyna rombi o'rnatib berganmiz. Xizmatimiz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 000 so'mgacha listimizni qalin yupqaligiga qarab qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, birinchi o'rinda sifat. Bu joylarimizga ham tarnovlar qo'yib berganmiz. В общем, ko'cha tomoni, bu tomon bo'lib 44 metr tarnov qo'yilgan bu joyga. Tunakamiz 166 kvadratdan jicha oshiqrog'i bo'lgan bu joy. Bu akfani o'rtasida стойка lar bor edi, hovlilar. Bularni ham bir, ikki, uch donani qo'yib berganmiz tunaka qilib. Bu joyimiz ham tashqi navo bo'lgan. Lola kapalak tilla, shokolad oq qo'yib berganmiz. Bu ichkari tomon shapkamiz. Biz endi usta odammiz, ja unaqa gapga ham usta emasmizda. Endi iloji boricha, qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz endi qilgan ishimizni. Ko'chalar ham chiroyli holatda bo'lgan.